العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهذه إلى يوم الدين، وسلم اللهم تسليما كثيرا. Ammo ba'd, Alloh subhanahu va taolodan madad so'rab hidoya darsimizni davom ettiramiz. Bugungi darsimiz Kitobut Taloqdan Babur Raj'a. Raj'a bobi, ya'ni er xotinni taloq qilgandan keyin qaytib olishi. Muallif rahimahulloh aytadilarki, va in tallaqa ar-rajulu imra'atahu tatliqatan raj'iyatan aw tatliqatayn falahu an yuraji'aha fi iddatiha. Radiyat bizalika am lam aw lam yarda. Agar kishi xotinini bitta taloq qilsa, raj'i taloq qilsa, raj'i taloq qilsa degani biz mazhab bo'yicha taloq ikkiga bo'linadi, raj'i va boyinga. O'sha raj'i taloq qilsa, boyin taloq qilsa qaytalmaydi deydi. Boyin taloq qilsa qaytalmaydi. To nikoh bilan bo'lsa qaytadi. Boyin sug'rob deyiladi bu. Ya'ni bitta ikkita yangi nikoh bilan qaytadi. Ammo raj'i taloq qilsa bitta yoki ikkita taloq qilsa raj'i bo'lsa, falahu ay raji'aha, uni iddasini ichida u ayolni qaytib olsa bo'ladi. Agar iddasi tugasa boyinga aylanib ketadi. Iddasi tugasa boyinga aylanadi. Bunga xotin rozi bo'ladimi, bo'lmaymi farqi yo'q. Ya'ni xotindan so'ralinmaydi. Endi qaytib olish haqqi erga. Liqawlihi ta'ala fa amsikuhunna bi ma'ruf, ayollarni ma'ruf bilan ushlab qolinglar deb hech qanday min g'ayri fasl, hech qanaqangi bu yerda mutlaq aytayapti, ajratma aytayapti. Ya'ni ayollar rozi bo'lsa, ayollar valilari ko'nsa, kelishsalaring degan gapni aytmadi Alloh taolo. Ya'ni mutlaq erlarga aytayaptiki, ularni fa amsikuhunna bi ma'ruf, yaxshilik bilan ularni ushlab qolinglar deyapti. Wala budda min qiyamil idda. Albatta idda bo'lishi shart. Agar idda tugab ketib qolsa nima bo'ladi? Xotin boyinga aylanadi. Chunki raj'a li'anna raj'ata istidamatul milk. Chunki raj'a milkni davom etishi degani, davom etkizish degani. Ala taro annahu summiya imsakan. Qaramaysizmi, annahu summiya, bu o'sha bu narsani o'sha imsak deyildi. Ya'ni roj'ani qaytishini, erini qaytishini nima deyildi? Fa amsikuhunna deb turib imsak deyildi. Va huval ibqo, bu imsak degani xotinni ushlab qolish degani. Ya'ni ushlab qolish degani nima degani? Xotinchilik turib, eri xotinchilik hali turibdi ekan deganida, ushlab qolish degani. Va innama tatahaqqaqul istidamatu fil idda. Bu istidomat nikohda davom etkizish nimada ko'rinadi? Iddada ko'rinadi. Li'annahu la milka ba'da inqidoiha. Idda tugagandan keyin milki yo'q erni, xotinni ustida milki qolmaydi. Tamom, o'zi hamma narsa ish bitdi degani. Endi roja'a deganimiz, va roja'tu an yaqula roja'tuki aw roja'tu imrati. Roja'a degani u xotiniga aytadiki, seni qaytib oldim deydi. Yoki xotinimni qaytib oldim deydi masalan. Farqi yo'q, seni qaytib oldim yoki xotinimni qaytib oldim desa ham, aytgan talog'imdan qaytdim. Shunga boradigan gaplarni gapirsa bo'ldi. Mana bu narsa roj'ada sarih gaplar. Va unda a'immalar o'rtasida xilof yo'q. Ya'ni og'iz bilan qaytsa joizligida xilof yo'q. Xilof nimada? Og'iz bilan aytmasdan turib fe'l bilan qaytib olsa, masalan. Ana unda Shofiy rahimahullohni bizga ixtilofi bor. Qala aw yata'aha yoki bo'lmasa uni vati qilsa. Mana bu bizdagi gap bu. Vati qilsa yoki uni o'psa yoki bo'lmasa shahvat bilan ushlasa yoki bo'lmasa shahvat bilan uni avrat joyiga qarasa ayolini, mana bu bizda aindana. Ya'ni avrat joyi degani o'sha avrat g'alizani aytyapti, shunisiga qarasa. Shofiy rahimahulloh aytdilarki, la tasihur raj'atu illa bil qawli ma'al qudrati alayhi. Raj'a illoki faqat so'z bilan sahih bo'ladi, unga qodir bo'lish bilan birga. Agarda raj'aga qodir bo'lsa, tilga, so'zga qodir bo'lsa, endi so'zga qodir bo'lmasa, masalan axras so'zga qodir bo'lmasa, u boshqa gap endi. Uniki endi o'ziga yarasha bir yozib beradimi, ishora qiladimi, qaytdim deydi, shu bilan bo'ladi. Yana roj'ata bi manzilati ibtidai nikohi. Chunki roj'a bu nikohni yana qaytadan boshlash manzilatida bo'ladi. Hattoki uni Shofiyni mazhabida u ayolga yaqinlik qilish harom bo'ladi bu erkakka. Ayolga yaqinlik qilish bunga harom bo'ladi. Chunki bu taloq berib qo'ydi. Taloq bergandan keyin qaytmasdan turib nima qilsa harom bo'ladi. Lekin u zino bo'ladi, zinoning hukmida bo'ladi deb had beriladimi? Shu shubha bor-ku berdi. Va indana huwa istidamatu nikohi. Bizda bo'lsa bu roja'a degani nikohni nima qilish dedik? Istidom, davom etkizish degani.
علامه بيناه بس بيان قلغان و اونو هل يانا نقرره هل يانا اثباتني كيلترامز وش نرسى اچون والفعل قد يقع دلاله على الاستدامه ايش انسان يعني يرد قليتكن شيء قاهده استدامتك دلالت بول كيلاده يعني قليتكن شيء غابرغن غابده زياده هم بولش ممكن مثلا بر ادم خاتنه طلاق بيرب قويغاندن كي خاتنه قوچالاب اوبسا ياكي جما قسا بو دگاني كي اندي بولدو اجرالش نيتي يوق اكن دگاني ده بو كما في اسقاط الخيار خدتي كي خيار ده اسقاط قلشته يعني بايده اختيار اوغان بر ادم مثلا سيزنين ماشينيزني مي اولدم ده اختيار مينده 3 كون ويلاب كورامن ددم كي اوشا ماشينان مينده اختيار بوغان بيتته ماشينان منو اولدم ده بر جيگه سفرگه چيقيب كيتتم ماشينان منو اولدم ده سفرگه چيقيب كيتتم bu nima degani bu? Bu oldim degani yoki bo'lmasa borib bozorda sotmoqchi bo'lib yuribman. Qarasangiz klient izlab yuribman ekan. 3 kun o'zimda ixtiyorda turibdi, men klient to'xtarib yuribman. Masalan, internetga unga qo'yganman. Birdan sizga nima keladiki, obtida degan gap keladi birdan. O'sha fe'l nimaga dalolat qiladi? Rizoga dalolat qiladi. Bunaqa narsa shariatda ko'p. Masalan, Bokira qizni rozichiligi fe'l bilan bo'lmadimi? Iznuha samatuha yoki antaskuta. Ya'ni sukut qilishini o'zi ism bo'ladi. والدلاله فعل يختص بالنكاح يعني دلالات بو فعل نكاحك خاص بولاتكن فعل هذا aytganimiz edi masalan nikohga xos bo'lgan narsalar bular o'sha nima ya'ni bu nima deyapti ekan bu yerda hozir dilolat degani bu yerda shunday fe'lki nikohga xos bo'lgan fe'l nikoh ishiga olib borayotgan fe'llar ya'ni ham ayyi fe'l emas ayyi har qanday fe'l masalan ovqatiy o'tirsa eri demak xotiniga qaytibdi ekan yoki xotinni oldiga xotiniga qarab ovqatiy o'tirgan bo'lsa yo xotiniga gapirsa xotiniga gapirsa unaqa bunaqa bunday deb turib gapirsa gapiryapti demak qaytibdi demaymiz-ku yani nikohga aynan olib boradigan fe'lda aytyapmiz quchoqlab o'pishi shahvat bilan avratiga qarashi jimo qilishi mana bular nikohga olib boradigan fe'l o'sha nikohga xos bo'ladigan ishda aytyapmiz biz fe'l deb va dilalatu fi'lun yaxtasu bi nikoh va hadhihi al-af'al taxtasu bihi bu ishlar o'sha aynan nikohga xos bo'ladi xususan hur ayolni haqida chunki hur ayolni haqida inson ya'ni cho'ri ayol bo'layotgan bo'lsa unda nikoh degani emas bu inson shahvat uchun o'zini cho'risini nima qilaveradi lekin hur ayol bo'layotgan bo'lsa nikohsiz unga teginish mumkin emas-ku o'zi asli demak bu teginyaptimi demak nikoh bor ekan degani bi xilafil massi va nazar bi g'ayri shahva ammo ushlash va shahvatsiz qarash masalan qo'lidan ushlasa ko'rgan kishi bo'lib salom berib qo'lidan ushlasa bo'ldi nikoh qaytibdi degani emas bu yoki shahvatsiz qarash masalan yana qad yahillu bidun nikoh chunki nikohsiz ham bu gohida halol bo'lib qoladi masalan kama fil qobilati va tabibi va g'ayrihima masalan qobila tug'diruvchi ayol ayolni avrat joylaridan ushlaydi tug'dirish uchun shahvat bilan qilmaydi yoki bo'lmasa tabib erkak operatsiya qilish boshqa paytda masalan avrat joylariga qo'li tiyadi shahvat bilan bo'lmaydi bu albatta o'shanday bo'lgandan keyin bu narsa halol bo'lib nikohga dalolat qilmaydida bu nikohga dalolat qilmaydi va nazaru ila g'ayril farj farjdan boshqa joyga qarash bo'lsa gohida birga yashagan odamlar o'rtasida ham bo'lib qoladi masalan yuziga qarash qo'l bo'yinlariga sochlari ochiq bo'lsa qarash masalan aka o'zini singlisiga qaraydi masalan yoki birga yashaganda undan labuda minhu bo'lgan narsa qo'l tushadi baribir ko'z tushadi va zavju yusakinuha fil idda iddani ichida er u bilan birga yashaydi xotini bilan bitta uyda agarda u roja bo'lganda edi uni yana taloq qilardi la tallaqaha fatatulul iddatu alayha idda unga nima bo'ladi ya'ni er o'zi nima uni maqsadi taloq qilib yuborish bitta taloq qildi u taloq qilgandan keyin iddasi bitguncha uch hayz o'tirish kerak boringki bir hayzi ikki uch oyda kelayotgan ayollar qariyb bir yil o'tiradi uch oyda hayzi kelsa to'qqiz oy o'tirish kerak o'sha to'qqiz oy o'tirgan paytda erni bir ko'zi tushib ketsa ham raja bo'lib qoldi deydigan bo'lsak agar bir ko'zi tushib ketsa ham raja bitta uyda yashagandan keyin ko'zi tushib ketadida baribir o'shanda keyin raja bo'lib qoldi deb sakkiz oy o'tgandan keyin raja bo'lib qoldi desa keyin er nima qiladi yana bitta taloq beradi yana to'qqiz oy o'tirish kerak undan keyin yana oxirrog'iga borib yana raja qilsa yana ko'zi tushib ketib raja bo'ldi desa yana taloq berish kerak uch yil shu bilan umri o'tadi bu ayolga tatulu alayhal idda ya'ni idda unga uzunlashib ketadi mazlum bo'lib qoladida u ayol o'shaning uchun bu narsada qaytdim degan erni nimasi bo'lishi kerak ya'ni ochiq dalolat bo'lishi kerakki bu fe'lda dalolat degan nikohga xos bo'lgan ishlar bo'lishi kerak ular hozir aytganimiz
quchoqlab o'pishi, vatiy qilishi yoki uni avrat joyiga shahvat bilan qarashi. Qala va yustahabbu an yushhida ala raj'ati shahidayni. Mustahab bo'ladi raj'aga ikkita guvoh olib kelishi. Ikkita guvoh olib kelishi farz emas. Bizda mustahab deyiladi buni. Ikkita guvoh olib kelishi, chunki bu tanakkurga olib kelmasligi uchun ertaga yo'q qaytmoqda bu deb u ayol erga tegsa, qaqatiding, men seni qaytib oluvdim-ku deb turish mumkin-da eri. U ayol aytadi, yo'q, meni qaytib olganing yo'q hech qanaqangi. Mojaro boshlanadi. U eri xijolatga unga uylanmagan odam, bu yer qanday bo'ldi, bu eri bor ayolga uylanmayapman ekan men deb. Ko'pincha shunaqa masalalar hayotda bo'lib turadi. Tortishuv bo'ladi, o'shanda ikkita guvoh olib kelish kerak deyapti, mustahab bu. Agar guvoh olib kelmasa, raj'at sahih bo'laveradi. Shofiy rahimahulloh ikkita so'zidan bittasida aytganki, sahih bo'lmaydi raj'a. Illoki raj'a nima bilan bo'lish kerak? Guvohlar bilan bo'lish kerak degan. Xuddiki nikoh guvohsiz sahih bo'lmaydi-ku. Nikohni boshlanishi guvohsiz sahih bo'lmagani kabi, bu yana raj'a ham xuddi o'sha nikohda guvohlar bilan bo'lish kerak. Bu Imom Malikning ham so'zi shu ekan. Liqawlihi ta'ala va ashhidu zawai adli minkum. O'zlaringdan adolatli kishilarni guvoh olib, ikkita adolatli odamni guvoh olib kelinglar deb aynan taloq nimasida aytgan Alloh taolo. Val amru lil ijab, amr ijob uchun, ya'ni buyruq bo'layaptimi? Val amru yufidul wujub, wujubni keltirib chiqaradi. Valana itloqun nusus an qoidil ishhad. Bizda bo'lsa nususlar ishhod qoidasiz kelgan, ya'ni xotinlarni qaytib olish masalasi, o'zi xotinni erkak qaytib olishda qaysi oyatda dalil qilamiz? Ozbekda musannab amsikuhunna bil ma'ruf dedi. Yana qaysi oyat ochiqrog'i? Va bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. O'sha in aradu islaha shartini Imom Ahmad, agarda islohni er xohlamasa haq bo'lmaydi u. Shuning uchun ali mudorra uchun, agar zohirda mudorrasi ko'rinib tursa, hali ko'rasan sen chiritaman men. Qaqqa qochib ketmoqsan, men taloq beramanda iddang tugashidan oldin qaytib olaveraman desa, bu isloh uchun bo'lmayapti bu. Unday bo'lsa uni rajasi qabul bo'lmaydi deydi. Ya'ni maqsadga juda muvofiq gap. Hozir voqeiga bunday qarasangiz, haqiqatdan ham isloh uchun bo'lmasa, ifsod uchun bo'layotgan bo'lsa, u zarar uchun la zarar qoidasi bilan u nima qasdi o'ziga qaytariladi, iddasi bitdi degani, tamom, rajasi yo'q degani. Xullas, agarda isloh maqsadida bo'layotgan bo'lsa, va bu ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalik. Mana shunda erlari haqli bo'ladi qaytib olishga. Bu juda ham ochiq, erni shu amsikuhunna bi ma'rufdan ko'ra shu oyatni keltirsa juda zohir bo'lardi. Amsi va bu ulatuhunna oyatini, ya'ni xotin rozi bo'lami, bo'lmaymi deb keltirdik-ku avvalda suhbatimiz boshida. Wa huwa qawlu Malik li qawlihi ta'ala wa ashhidu zawai adli minkum wal amru lil wujud. Wa lana itlaqun nusus an qaydil ishhad. Bizniki bo'lsa nususlar ishhod qaydidan mutlaq kelgan. Wa li annahu istidamatu nikahi, wa yana dalilimiz bu raj'a degani nikohni davom ettirish degani. Davom ettirish degani nima degani? Nikohi turibdi-kan deganida. Qachon davom etadi? Turgan bo'lsa davom etadi. Nikohni ibtida'u nikoh desak boshqa gap edi. Davomni ettirish degani. Wa shahadatu laysat shartan fihi fi halati al-baqa. Shahodat nikohda shart emas, baqo holatida, ya'ni modomiki nikoh turgan bo'lsa baqo holatida shahodat shart emas. Ya'ni ikkita odamni olib kelib guvoh bo'ylar, biz xotinimiz bilan hali ham yashab turibmiz, mana qaranglar, men 5 yildan beri yashayapman, hali ham xotinim mana shu xotinim bo'lib turibdi deb dammadam odam guvoh olib kelib turmaydi-ku. O'zi bu istishobil hal bilan o'zi nikohlab oldim, nikoh sahih bo'ldim, bu xotini shu degani. Kama fil fay'i fil ila, xuddi ilodagi fayda. Ilodagi fayda ikkita guvoh olib kelib, guvoh bo'ylar, xotinimga qasam ichib qo'ydim, qaytmayman deb mana qaytdim. Bugungi ishqini qaytdim shundan deb odam guvoh olib kelmaydi. Bo'ldi, qaytib ketaveradi. Uni o'zi aytsa tili bilan qaytdim deb qaytib ketaveradi. Illa annaha tustahabbu li ziyadatil ihtiyot. Lekin biz mustahab dedik nima uchun? Ehtiyotni ziyodaligi uchun, ya'ni ko'proq ehtiyot bo'lish uchun, o'rtada tanakkur joriy bo'lmasligi uchun. Kayla nima yajriya tanakur fiha, o'sha raj'ada tanakur degan bir-birini tan olmaslik. Xotin aytadi, yo'q raj'a bo'lgan yo'q deydi, boshqa erga tiyaman men deydi. Eri aytayapti, yo'q men qaytib olgan edim deyapti. Yoki aksi, xotin qaytib oluvding deyapti, men meros olaman deyish mumkin, yoki bo'lmasa boshqa huquqlarda nafaqa bobida xotin talab qilishi mumkin. Eri aytayapti, qaytmadim deydi masalan. Endi ikki tomondan ham da'vo bo'lishi mumkin. Eri ham xotin ham tarafdan da'vo bo'lishi mumkin. Va ma talahu mahmulun alayhi. Shofiyni tilovat qilgan oyati
Mana shuni ma'noga hamil qilinadi, ya'ni alayhi degani alal istihbob. Istihbobga hamil qilinadi. Ala tara annahu qaranaha bil mufaraqa. Buni qaramaysizmi? Alloh taolo hozir oyatni nima bilan birga keltirdi? Mufaraqa bilan birga keltirdi. Wa huwa fiha mustahab. Va u ishhod o'sha mufaraqada mustahab. Amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'rufin va ashhidu zawai adl minkum. Ashhidu zawai adlda fariquhunnani oldida keltirdi. Mufaraqa paytida, ya'ni odam xotindan qaytmasa-da o'sha paytda guvoh olib kelib turib, guvoh bo'lsa, men xotinni bo'ldim, men qaytmadim, qo'yib yubordim deb ikkita guvoh olib kelishi mustahab bu. Bu narsa mustahab. Aynan o'sha ashhidu zawai adlda nimani oldida keltirdiyapti? Mufaraqani oldida keltirdi. Mufaraqada mustahabligi ko'proq. Demak, u rajada ham mustahab bo'lib qoladi deydi. Va yustahabbu an yu'limaha kay la taqa fil ma'siyah. Endi u qaytganini xotiniga bildirib qo'yish mustahab bo'ladi, xotini ma'siyatga tushib qolmas uchun. U iddam tugadi deb erga tegib qolmasin, tegib ketib qolmasa. Endi bu qaytsa bu xotin erkak guvoh bo'ldi, guvohlar ham keltirdi. Guvohlar keltirdi, guvoh bo'yla xotinim taloq qiluvdi, men qaytdim dedi-da, shu bilan xotiniga aytmadi, u safarda yuribdi. Xotini erim meni taloq qilgan deb boshqa erga tegib ketib qolsa. Keyin u aytsa, u qanaqa er, u men seni qaytarib olgandim, mani guvohlarim bor desa, xotin noqulay holatga tushib qoladimi? Ya'ni ma'siyatga degan gapni, endi u ma'siyat bo'lmaydi xotinning haqida, u bilmasdan xotin qilgan bo'lsa ma'siyat deyilmaydi. O'sha shakldagi ma'siyat aytilyapti-da. Ya'ni xotin bilmasa u ma'siyat deyilmaydi-ku. Xo'p, bu yerda misolda aytayapti, va zalika annal mar'ata idza lam ta'lam birraja rubbama tatazawwaj ala zamiha annaha anna zawjaha lam yurajiha. Xotin erga tegib qolishi mumkin, iddam tugadi deb u eri keyin uni vati qiladi, shu bilan fatakunu fakanat asiyatan deyaptida. Buni irod bori kerak ekan, haligi inoyada buni irodi bor, javobi bor debdi. Shu haqiqatdan irod keltirishimiz mumkin, o'zidan keladiki, hozir fatakunu fataqa fil ma'siya degan gapga irod borda. Ayol kishi ma'siyatga tushib qolishi deb. Ayol kishi ma'siyatga tushib qolmaydi, noqulay holatga tushib qoladi-da. Haqiqatdan noqulay, masalan o'zi iddat birovni xotini bo'lib turgan holatda boshqa erga tegib olsa u, ana unda keyin juda noqulay holatda bo'ladi. Undan farzand bo'lib qolsa yana nima bo'ladi keyin? Juda noqulaychiliklar kelib chiqadi. O'shaning uchun ham buni bildirib qo'yish kerak albatta. Eri qaytganini bildirib qo'yish kerak. Agar atay bildirmasa, u gunohkor bo'ladi er. O'shanga sababchi bo'lgan bo'ladi. Xotinini zahmida, gumonida u erim taloq qildi, bo'ldi. Qaytma, necha yil oldin taloq berib ketgan desa nima deymiz? Qaytib olgandir balkim demaymiz-ku. Qaytib olganini bildirib qo'yish kerak bunga eshittirib. Ma'siyatga tushadi desak, vojib deyishimiz kerak bo'ladi. Ergami? Ha, agar ma'siyatga tushishini gumoni ko'proq bo'lsa, g'olib holatda u ayol erga tegib ketib qolishi mumkin degani ko'p bo'lsa, albatta bildirib qo'yish kerak unga. Chunki taloq berib kelgan bu er, u ayol erga tegib ketib qolishi mumkin. O'sha uchun bu uni gumonida taloq bo'lganman deb o'ylayapti. Nima qiladi? Erga chiqib qolsa erga tegib ketib qoladi. Mana shu uchun eri uni bildirib qo'yish kerak bo'ladi. Javob bergan. Ha? Qani? Qila kayfa takunu asiyatan li ghayri ilmin ujiba li'annaha idha tazawwajat bi ghayri su'alin waqa'at fi ma'siyah li'anna at-taqsira ja'a min jihatiha. Ha, u so'ramadi deyapti-da. Qaytdingmi yo'qmi deb. Istisob al-hol desak-chi? So'rash unga ayolga vojibmi? O'zi taloq berdi. Nimani so'rash kerak endi? Qaytdingmi yo'qmi deb so'rash vojib deyishimiz o'zi yana bitta irod keladi-da. Shunday. Odatda taloqdan keyin masalan tamomiy janjal bilan ajrashib qolganlar so'rab o'tirmaydi-da. Keyin so'rashga izzati nafs ham buni qilmaydi, qaytdingmi deb so'ramaydi. Xuddiki meni qaytarib ol degandek bo'ladi deb o'ylab aytmaydi ham-da ayollar uni. Xo'p, mayli. وإذا انقضت العدة اگر عدسه بتسه تگسه فقال كنت راجعتها في العدة ایر айтыпты иддан ичида мен уни кайтарып алдым деса хатын уни тасдиқласа бу демек ражъа болады ва ин каззабатху фалқаул қаулуха агар yolg'onga chiqarsa qaul erning xotinning qavli bo'ladi li annahu akhbara amma la yamliku insha'ahu fil hal qarang o'zi mana shunda xotinning gapi gap bo'lgandan keyin demak o'zi asl xotin tarafga o'tib qolgan bo'ladi-da. Ya'ni asl erni qaytganimi, qaytmaganimi? Qaytmagan. Asl qayta istisahabul halda olsak, zohir xotin tarafda-da hozir.
Zohir xotin tarafda, chunki taloq berildi. Endi u taloq berilgan holatida bu erkak qaytdim deb da'vo qilyapti. Qaytishi u zohirga xilof narsa. Unga dalil kerak unga. Yoki xotin tasdiqlash kerak. Unga dalil kerak yoki xotin tasdiqlash kerak. Bu ya'ni li'annahu akhbara amma la yamliku insha'ahu fil hal. Chunki bu erkak shu holatda hozir uni inshosiga molik bo'lolmaydigan narsada xabar beryapti. Ya'ni shu holatda xotin iddasi bitib ketgan-ku. Iddasi tugab ketgan. Iddasi tugab ketgan, u o'sha oldinda men seni qaytib oluvdim, deyapti. Lekin hozir hech narsa qila olmaydi, begona ayol bo'lib turibdi-da bu. Hozir shu paytda er uni qaytarib olishga qodir emas bo'lgan narsani da'vo qilyapti. Agarda iddasi tugamagan bo'lsa-da er aytsa-ki, seni qaytarib oluvdim qachonlar desa. Qaytarib oluvdim desa, xotin yo'q desa. Bo'lmasa mana hozir qaytarib olaman-da, mana deyish mumkin-ku. Iddani ichida bo'lsa. Oldin qaytib olmagan bo'lsam, hozir qaytib olaman deyish mumkin. Fil hal uni inshosiga qodir bo'lsa, fil mozi avla qodir bo'ladi u. Masalan, fil mozida qilgan bo'ladi. Ya'ni hozir qila olsa, demak, uni hech qanday bir aniq qilishga ehtiyoji ham yo'q-da uni. Endi hozir qila olmasa, qachon qila olmaydi kim qoladi? Iddasi tugashi bilan. Iddasi tugaganda hozir uni qila olmaydimi? Demak, inshosiga molik bo'la olmaydi, fakana muttahaman, bu muttaham bo'ladi. Ya'ni hozir qila olmayotgan ishiga endi yetisha olmagan narsasiga odam nima qiladi? Oldindan qilgandim deb boshlaydi keyin. Hozir qilishni iloji bo'lmagandan keyin nima deydi? Oldin yo'q qaytganman deb turib osiladi deganida o'zimiz tilda aytganda. Illa annahu bit-tasdiqi tartafi'u tuhma. Lekin xotin tasdiqlashi bilan tuhmat ko'tarilib ketadi. Xotin to'g'ri aytibdi, qaytuvdi desa bo'ldi, ish bitdi. Wala yamina 'alayha 'inda Abi Hanifa. Abu Hanifada unga yamin yo'q, ya'ni ayolga qasam ichirish kerak emas. Qani qasam ichish kerak? Munkir qasam ichish kerak-ku aslida. Muddai dalil olib kelish kerak, dalil olib kelinmasa munkir qasam ichish kerak. Bu ayol bu yerda qasam ichish shart emas. Bu masala va hiya mas'alatul istihlaf fil ashyai sitta. 6 ta narsada istihlaf masalasi nikoh kitobi nikohda o'tdi. Kitobi nikohda bizga o'tgan narsa o'sha 6 ta narsa o'tgan yo'q. Kitobi nikohda ham o'sha 6 ta masala bor, qasam ichishdagi ixtilofli masala deb o'tib ketgan. Bir de şöyle bu yaptı, bu şu manada yani kitab-ı nikahta utte digene, o altosu hem utte digene mez bu kitab-ı nikahta, çünkü bu meseleler bayan kagemmez. Yani bekirge sükut kılış davası da, yani sükut kılığı deyince o sükut kıma gendim, o şende kasam iştiriş yok, Ebu Hanife kasam iştiriş yok digen, bu işte altıda nersede istihlaf meselesi digen meseleler. Bittası o şeyken, yani bittası şu. Ne meyken yani ayetin işte altıda nerse? Nikahu. O'shanda o'sha istihlof masalasi Abu Hanifa bu masalalarda munkirga qasam ichirmas ekanda. Bitta-bitta kelaveradi. Hozir biz nikohdagi haligi Bokirani nikohlab olish masalasi bitta. Bu hozir ikkita bo'ldi hozir rajada. Ya'ni qaytib oluvdim desa xotin qaytgan yo'q edi deyapti. Xotin munkir bo'lyapti. Munkir qasam ichish kerak. O'zi al-bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Xotin hozir munkir bo'lyapti. Munkir qasam ichish kerak, lekin mana shu 6 ta masalada Abu Hanifada qasam ichtirmaydi. Qolganlari yana inshaalloh da'vo kitobida keladi bizga. Xo'p. Va idza qala zawju qad raja'tuki fa qalat mujibatan lahu qad inqadat iddati. Er xotiniga aytayaptiki, seni qaytarib oldim desa, xotin unga javob berib, iddam tugadi deb deyapti. Iddam tugadi, qaydan qaytarib olasan deyapti-da. Qaysini gapi o'tadi endi? Roja'tuki degan gapi oldin bo'lyapti-da. Inqidot iddati degani keyin bo'lyapti. Endi bu yerda hozir lam tasihar roja'tu inda biha Hanifa. Abu Hanifada roja'a sahih bo'lmaydi. Chunki bu er qaytib oldim desa, u xotinim meni iddam tugadi deyapti. Demak, buni qaytib olishi nimaning ustiga kelyapti? Iddani tugashini ustiga kelyapti. O'shanday bo'lgandan keyin agarda bir hafta oldin o'zi iddam tugadi desa, u boshqa gap endi. Bir hafta oldin iddam tugadi, qanday qaytarib oldim? Qaytarib olsa, qaytarib olish vaqti o'tib ketdi degani bo'ladi. Va qola sohibayn aytganki, roja sahih bo'ladi. Chunki roja iddani ichiga musodif kelyapti. Idda qachon tugadi? Ayolning xabari bilan tugadi. Ayolning xabari qachon bo'ldi? Keyin bo'lyapti deydi. Idda hiya baqiyatun zohiran ila an tuxbir. Chunki idda zohirda boqiy qoladi to ayol xabar berguncha. Vaqat sabaqathu raj'a, u ayolning xabaridan bu raj'a nima bo'ldi? Sobiq bo'ldi, oldin bo'ldi. Vali hada laqala laha. Shuning uchun ham ayoliga aytsaki, tallaqtuki
seni taloq qilganman desa, u ayol unga javob berib aytsaki qodin qodat iddati, meni iddam tugagan desa taloq tushadi. Ya'ni chunki taloq tuki birinchi aytdi, iddam tugagan degan narsa keyin aytdi. Abu Hanifani vajhi shuki, Abu Hanifaniki annaha sodafat halatal inqido, buni roja'a hozir inqido holatiga musodif kelyapti. Ya'ni Abu Hanifani aytgan gapi zohir gapda. Haqiqatdan bunday urfda bunday o'ylab qarasangiz, seni bo'ldi qaytib oldim desa iddam tugab o'tgan meni desa ayol, kechikkan bo'ladimi yo'qmi u yer? Kechikkan bo'ladi-da bunday o'ylasangiz. Yo'q, men birinchi aytib qo'ydim deb. Bu aytib qo'yish bilan emas-ku bu gap. O'tgan narsani xabar beradi. Bu aytib qo'yish bilan ish bitmaydi-ku. Kim birinchi aytsa o'shanikimi bu? Yo'q, bu vaziy hukm. Vaziy hukm iddani tugashiga qarab, iddam tugadi dedi. Buni aytish soati, agar soat bilan qarasak ham aytish soati qachon bo'ldi? Iddam tugadi, iddasi tugashini xabar berish kerakmi xotin? Hozir xabardan oldin bo'lyapti. Aytaylik xabar bermadi, indamadi. Masalan, iddasi tugab o'tdi ayolni. Tugasi tugaganiga bir hafta bo'lyapti. Indamay yuribdi. Er borib turib, bo'ldi seni qaytarib oldim desa, xotin bir qarab qo'yib indamay qo'ysa. O'shanda ham o'sha qaytgan sahih bo'ladimi? Yo'q, bu vaziy hukm. Vaziy hukmda odamni aytgan gapi, xabari hech qanday ahamiyat yo'q bu yerda. Vaziy hukm vaqt bilan belgilab qo'ydimi? O'sha alomat bilan, ya'ni bu iddasi tugaguncha qaytib oladi. Bu ayol o'sha iddasi tugaganligini xabarini bersa bermasa, erdi qaytishi murojaasi o'shandan keyin bo'ldi. Shuning uchun Abu Hanifa rahimahulloh aytgan gaplari voqe'iy va zohir shu o'zi. Annaha sodafat halatal inqido li'annaha aminatun fil ikhbari anil inqido. Chunki ayol tugaganligidan xabar berishda amina, bu al-qawl qawlul amin. Ya'ni o'zi gapi, o'sha ayolning gapi shu jihatdan kelgandan keyin men aytdim qachonlar tugab o'tgan o'zi. Sen chindan bir kun oldin tugagan edi desa masalan, kim uni isbotlay oladi uni? U ayolning gapi gap bo'ladi. Fayda akhbarat dalla zalika ala sabq al inqido. Modamiki u ayol xabar berdimi, bu dalolat qiladiki inqizo, ya'ni tugash oldindan bitgan ekan. Va aqrabu ahvalihi hal qawli zawj. Eng uni yaqin holati erni aytgan holati, o'sha yaqin holatidan ham oldin bo'tgan. Ya'ni eng iddani nimasi aqrabul holati, hozir er aytishdan oldin iddasi tugagan ekan. Eng aqrabi shu. Undan oldin bitgan bo'lsa yana u. U qachonlar bitib bitgan bo'ladi u. Va mas'alat taloq alal xilof. O'zi taloq masalasi, shuning uchun ham taloq tushadi, deyapti-ku. Buni ham tanamaymiz, deyapti Abu Hanifa aytayapti. O'zi muttafaq alayhi masala emas bu. Unda taloq ham tushmaydi. Sen taloqsan desa, taloqing tushmaydi, qachonlardan bitgan meni? Desa u boyin bo'lgan holatiga taloq tushmaydi, mahal qolmagan bo'ladi. Begona ayol bo'ladi, begona ayolga taloq tushmaydi. Va law kanat alal ittifoq. Agar mabodo ittifoqqa ko'ra bo'lganda ham mayli taloqi tushgan taqdirda ham, ani jadalan tan olaylikki, mayli taloqi tushadi, lekin rajaasi sahih bo'lmaydi, deyapmiz. Taloqqa ittifoq bo'lgan taqdirda ham fattaloqu yaqa'u bi iqrorihi ba'dal inqido. Ya'ni bu taloq tushadi erni iqrori bilan, inqizo ya'ni nima tugagandan keyin, ya'ni idda tugagandan keyin erni iqrori bilan bo'lyapti. Val murojaatu la tathbutu bihi. Murojaa erni iqrori bilan sabit bo'lmaydi. Ya'ni bu murojaa boshqa narsa, taloq boshqa narsa, deyapti-da. Murojaa boshqa narsa, bu boshqa narsa. Allohu a'lam va sallallohu alayhi va sallam nabiyina Muhammad va alihi va sahbihi va sallam.